sen super kuchingni topa olmadi. Shuning uchun sen boshqalar uchun javobgarsan. Mana shuni boshdan olaylik, sal kech qoldim. Sen super kuchingni topa olmading. Shuning uchun sen boshqalar uchun javobgarsan. Super kuch qayerdan keladi o'zi? Va nimaga tug'ilganidan beri belgisi bor chempion bo'lsam-u, menda chiqmayapti. Seni belging nasl nasabingga borib taqaladi. Nasab? Men Chicago'ning janubiy qismidagi yetimman. Sen yer yuzidagi eng buyuk ninjalardan birining avlodisan. Shundan olaylik.